Dasturlarimiz davomida Samarqand viloyatida respublika ishchi guruhi tashrifi doirasida bir qator profilaktik reyd tadbirlari o'tkazilayotgani haqida xabar berib bormoqdamiz. Shu maqsadda navbatdagi tadbirlarni amalga oshirish uchun viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida xizmat oldi yo'riqnomasi o'tkazildi. Navbatdagi reyd tadbirlari Samarqand shahrida tungi vaqtda olib borildi. Xavfsiz tun profilaktik tadbirlari doirasida Samarqand shahar hududida tungi vaqtda yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan reyd tadbirlari o'tkazildi. Tadbirlarda bir necha qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Birinchi to'xtatilgan Lacetti avtomashinasi haydovchisining hujjatlari joyida emasligi hamda transport vositasiga ovoz kuchaytirgich moslamasi o'rnatilganligi aniqlandi. Samarqand shahrida avtopatrul reyd tadbir jarayonida Mirzo Ulug'bek ko'chasi bo'ylab Lacetti rusumli 300N810WA davlat belgili avtomashinasi jezil va hushtak yordamida to'xtatilganda haydovchining oldiga borib sifohlik salom berganda hujjatlarni ko'zdan kechirganda haydovchilik guvohnomasiz va ishlab chiqarilgan korxona tomonidan nazarga tutilmagan sirena moslama o'rnatilgani aniqlandi. Mana haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib evakuator asosida jarima maydonchasiga jo'natyapmiz. Tracker avtomobil haydovchisi yo'l patrul xizmati inspektori qonuniy talabini bajarmadi va to'xtamasdan harakatni davom ettirdi. Haydovchi to'xtatilgandan keyin noto'g'ri ish qilganligini tushunib yetdi. Samarqand shahar Mirzo Ulug'bek ko'chasida Tracker rusumli 30H999XA transport vositasi hushtak va jezil orqali to'xtash ishorasi berilganda haydovchi to'xtash ishorasiga bo'ysunmay harakatni davom ettirdi. Hamkasblarim tomonidan to'xtatish choralari ko'rilib, transport vositasini to'xtatganimizda haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, ushbu transport vositasi maxsus evakuator orqali vaqtinchalik saqlash jarima maydonchasiga yuborilmoqda. Mana bu Lacetti haydovchisi esa yo'l harakati xavfsizligi xizmatidan tegishli ruxsatnoma olmasdan transport vositasi oyna tuslarini o'zgartirganligi aniqlandi. Bugungi Samarqand shahrida olib boriladigan avtopatrul reyd davomida Samarqand shahar Sipitami shoh ko'chasida harakatlanib keladigan Lacetti rusumli 30J707XA davlat raqam belgili transport vositasi yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan tegishli to'xtatib tekshirilganda haydovchi transport vositasini orqa yon oynalarini davlat yo'l harakati xavfsizligi ruxsatsiz o'zgartirgan qora plyonka yopishtirib transportni boshqarib kelganligi aniqlandi. Haydovchiga tegishli ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib vaqtincha jarimaga qo'yildi. Ushbu Lacetti haydovchisining qarzdorligi mavjud ekan. Darding bo'lsa bo'lsin, qarzing bo'lmasin degan hikmatli so'zni haydovchi eshitmagan ekanda. Red tadbir davomida Samarqand shahar Mirzo Ulug'bek ko'chasida xizmat olib borayotgan vaqtida 30A003VA avtomashina to'xtatib tekshirilganda haydovchi avtomashina qarzdorligini to'lamasdan 400 so'm vositasini boshqarib yurganligi aniqlandi. Transport vositasi jarima maydonchasiga qo'yiladi va qarzdorligi to'langandan keyin avtomashina chiqarib yuboriladi. Profilaktika inspektori o'z hududida nafaqat fuqarolarni, balki shu hududda harakatlanayotgan transport vositalari hujjatlarini ham tekshirishga haqli. Nexia avtomobili piyodalar yo'lagiga qo'yilgani sababli profilaktika inspektori o'z hududida nafaqat fuqarolarni, balki shu hududda harakatlanayotgan transport vositalari hujjatlarini ham tekshirishga haqli. Nexia avtomobili piyodalar yo'lagiga qo'yilgani sababli profilaktika inspektori haydovchidan uni bu yerdan olishni so'radi. Hujjatni ham ololmagach, yo'l patrul xizmati xodimlariga murojaat qildi. Haydovchi ham otdan tushsa ham egardan tushmas ekan. U yo'l patrul xizmati xodimiga ham tegishli hujjatlarni berishdan bosh tortdi. Xullas, transport vositasi vaqtinchalik jarima maydonchasidan joy oldi. Samarqand shahrida o'tkazilgan avtopatrul reyd davomida Samarqand shahri Rudaki ko'chasida piyodalar yo'lkasi ustiga piyodalarni erkin xavfsiz harakatlanishiga xalaqit qilib turgan 75T711KA davlat raqam belgili Nexia 3 rusumli transport vositasini haydovchisiga profilaktika inspektori kelib transport vositasini haydovchisiga huquqbuzarligini tushuntirib, bu yerdan transport vositasini olishligi tushuntirib, haydovchidan hujjatni taqdim qilish so'ralganda haydovchi e'tiroz bilib yo'l patrul xizmati inspektorini chaqirdi ratsiya aloqa vositasi orqali. Men Samarqand viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi birinchi otryad komandirini xizmat bo'yicha o'rinbosari kataleytenant Burxorov kelib haydovchiga o'zimni tanishtirib, haydovchini qilgan qoidabuzarligini tushuntirib, haydovchidan tegishli hujjatlarni taqdim qilishni so'raganda haydovchi hujjatlarni taqdim qilishdan bosh tortdi. Shundan so'ng haydovchiga nisbatan huquqbuzarligini ichki ishlar organlari xodimini qonun talabini bajarmaganligini tushuntirib, haydovchiga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasini
maksus evakuator yordamida jarim maydoniga olib ketilishi to'g'risida ogohlantirdi. Haydovchiga tegishli tartibda ma'muriy bildirim rasmiylashtirdi. Avval ham aytganmiz. Qoida buzmasangiz, siz bilan kimning nima ishi bor? Biz tashvishlarni o'zimizga o'zimiz sotib olamiz. To'g'ri yurib, yaxshi inson bo'lishda hikmat ko'r. Omon bo'ling.